Hurmatli aka ukalar, bolasi novvoscha. Onasi nechinchi qoringa bu? Ikkinchisi. Ikkinchi bolasi akalar. Bola novvos shved. Mana 2 haftalik bolasi ham. Novvosga qo'yilganmi yo urug'ga qo'yilganmi bu? Bolani zo'r, bolani yaxshi bergan ekan. Nechta suti bor? 15 ta suti bor akalar. Ay. Bu jonivorni jicha emdirish kerak ekanda buni. Bu jicha uymabdi, lekin yeganda menimcha chiqsa kerak. Yelinlari ham to'ralacha, yelini ham bitta joyda akalar. Orqalari ham mana kenggina. Mana molimizni molimiz akalar, ekala. O'ni ham chapdan ham sog'siz bo'ladigan, lekin yedirish kerak ekan. Puli qancha ekan buni? 65 deyapmiz. 65 kami bor. Nomeringizni qoldirasizmi? Yo'q. Nomer qoldirmaysiz. Oshnam nomerini aytib qo'yaman. Ayting oshnangiz nomerini. 99lik. 99lik. 800 985 985 95 00. 95 00 akalar. 99lik 985 95 00 akalar, aloqaga chiqaverasizlar. Agar mana sigirlar kerak bo'lsa sizlarga. 14 millionga akalar mana shu buqamizni baraka bo'lishiga. Bering. Aka hamma qora tushgan. Bering. O'n 4 millionga savdosi bo'lishi arafasida. Aslida tezroq oson bitadi-da. Yoraman narxi berdi. Hech pulga olay bo'ldi, gapiring. Aka, maqsad sotish bo'lsa ayting. Ichingizdagini ayting haqiqatdan to'g'ri. Manchaga desa, ya mo'ljalini olib aytadi. Ey, 4,5 ga sotmoq. rasxotim borda endi tirikchilik meniki ham, unaqa demang. Qaysiga bo'ladi? Gapiring bo'lmasa. Biz bozorda odamiz, siz ham bozorda odamiz. Bu rasxotimni hisob kitob qilib bitta gapiring, men aqlim yetsa olay bo'lmasa, chunki bozoringizni to'smang, gapiring. Mana bo'ldi 14 million mana. Siz patta-mattasini bermaysiz. Bor baraka, Allohga tavakkal. Bering aka. Ha, 15 million 800. 15 million 800 bo'lgan ekan. Bu savdo bitmaydi. Akalar. Akalar, Hunajin akana? Hunajin shved 11 millionga sotildi. 11 millionga sotildimi? 11 millionga sotilibdi akalar. Hunajin shvedimiz. Emlangan ha? Ha? Hamma yo'g'i bo'lgan. Hamma yo'g'i bo'lgan. 11 millionga sotilibdi akalar. Ustida yurgan yog'lar. Sotasizlarmi buni? Sotdik. Ha, sotdinglar. Sotildi 11 millionga akalar. Agar bor Aka oldinglarmi buni? Aka oldinglarmi? Nech puldan qaytdi? 13,5 dan. Siznikichi? 12,5. E, haliga bu sotilmadi bu ham. Bunimiz 12,5 dan, mana unimiz 13,5 dan qaytdi shvetimiz. Cho'jona. Chu. Sizlar kichik qaytdimi? Qaytdimi, sotilmadimi, yo oldinglarmi? Necha pulga? 35 ga? 35 ga sotildi akalar. 10 ta suti bor edi buni. 10 ta suti bor. Nechinchi bolasi edi buni? Birinchi bolasi edi. 35 ga sotildi. Sotdinglarmi oxiri ham? Sotilmadimi? Sotilmabdi akalar. Bolasi buqacha edimi bolasi? Bola buqacha edi. Sotilmabdi akalar. Nomerlarini ham qoldirganmiz telefonimizda. Videolari ham bor, aloqaga chiqaverasizlar. Aka necha pul bo'ldi bu? Buqan. Necha pul bo'ldi? 23 ga olindimi? Olindi. 23 ga olinib mana shu buqamiz. Tog'a sigirni oldingizmi? Olmadingizmi? Nech? Qanchadan qaytdi? Bo'g'oz shekilli, ha? Bo'g'ozmi? Qisir. Sotilmabdi, qaytibdi. Beguskani. Qancha? Necha pul bo'ldi aka? Aka buqani oldinglarmi? 21 gami? 21 ga shvetimiz olinibdi akalar, buqamiz mana. 300 minglik ham 14 akalar mana shu buqachamizga. Bering, bering. Akalar mana shu novvoschamizga 5 oy 6 oylik novvoschalar. Ha, men sotdim. Sotildimi 3? 2 14 ga. Akalar 2 14. 13 million 800 ga sotildi akalar mana. Buqachamiz. Bu shvetimiz necha pul ekan? Qaysi kanal? Begus kanali. Obunachilarga salom. Deymizlar. 16 17. 16 busimi? Ha, bunisi 16, bunisi 17. Busi 17. 16 akalar manosi. Bunisi 17. Necha pul bo'ldi? Do'nga necha pul so'rash do'ga? 33. Akalar do'ga 33 so'rabdi. Bo'ylari 1 metr plus minus bor buni ham. Oq tumshuq. Emlavi bor-a? Bor, bor. Yashil pashoyi. Vaksina qilingan. Olaman degan aka-ukalarga nomeringizni aytib bering. 91lik. 91lik 172 22 60. 91lik 172 22 60 raqamlariga bog'lanib savdosini qilishinglar mumkin aka-ukalar. Molimiz shvedlardan. Bo'zakchalar 5-6 oylik atrofida bor-a? Bor. 5-6 oylik atrofida bor buqachalar akalar. Sizlarga necha pul bo'ldi tog'a? Necha pul bo'ldi? 13,5 ga bordi. 13,5 ga bordi. 13,5 ga boribdi akalar mana shu buqachamiz. Begus. Bekus. Aka-ukalar 13,5 ga boribdi shu tomoni sotilmabdi. Bo'ylari 1 metr atrofiga borib qoladi. Nomeringizni qoldirasizmi? Ikkovsini? Ha. Bunimiz bittasi. Parodasini ko'rsin, ko'ring mana parodasini. Parodasi nima ekan buni? Parodasi ola shvetdan. Egasini sotaveraman. Oladi, qo'shib oladi, qo'shib. Ola shvetdan oq tumshuq akalar. Tumshuq, ha. Mana yonida sherikchasi. Busi oddiy ekan-a bu? Jo'n ekan bunisi. Yo'q, bu yaxshisidan bor. Ha. Nechi pul bu jupiga? Buni 28 kam bor deyapti. 28 kami bor. Savdosi bo'ldimi? Bo'ldi. 24 bo'ldimi? Yo'q, ya savdosi bilan 22 26 bo'ldi. 26 bo'ldimi? 26 bo'pti akalar savdosi. Kelishaveramiz. Kelishilaveradi. Nomeringizni aytib yuboring. 90lik 077 1028. Hali bo'zi bu, bo'zi. Biz obunachilarga 26 ning tepasida berasizmi? Beramiz. Bo'ldi. Bo'laveradi, telefon qilishaversin. Nomeriga aloqaga chiqaverasizlar aka-ukalar. Nomerlarni qoldirdik. Mana novvoschamiz ham akalar sotiladi ekan. Puli nechi pul ekan puli ya mayli. 18 deyapmiz. 18 nechi pul so'rashdi? 16,5 so'rashdi. 18 akalar kami bor, 16,5 so'rashdi. Berilmayapti. Yo'q, ketyapsiz. Nechaylar? Aka. Nechi pul deyapsizlar bu bukachani tog'a? 16 baho. 16 kami bormi? 16 kami bor. Ha. Go'zak. Manzil Asaka buniki. Asaka? Asaka manzil. Nechi pul savdosi bo'ldi? Bu so'rashdim. 14 ming berishdi. 14 million 400 ming. 14 million 400 ming berishibdi akalar bunga. To'g'ri aytib oling. 93lik. 251 14 19. Manzil Asaka. Asaka. Tushunmadim. 19 Oxirimi? 19 68 ekan telefon raqamlari. 93 254 mi? Ha, 251 19 68. Bo'ldi akalar. Aloqaga chiqaveramiz. Gibrid, smetalli gibrid qizil tumshuq. Gibridmi bu? Ha, tumshuqlar qarang, tumshuqlar qani? Qarang tumshuqlar. Ha? Qizil tumshuq? Smetal. Qaysiga so'rayapsizlar? Nechi pulga so'rayapti? Mana shunga akalar savdosi bo'lishadi. Aka, mana shuni oldi mendan yaxshi foydalanasiz. Nechi pulga so'rayapti tog'a? Voy, xursandmiz deb qo'y. 100 ming tashlab bersa olavering. Sobir aka. O'zi arziydi. Sotaman, baqirma, Yettaman bo'lsa ham. Alif 5 yu Ola 100 ming tashlab beradi. Sobir aka. Oling. Ola 100 ming tashlab beradi. Oling. Aytmadim men sizga. Yo'q, yo'q, kallasi. Chiroyli. Kallasi yo'q. Qani? Mana shu buqamizga. Sobir aka, oling 100 ming so'm tashlab beradi. 100 ming tashlab beradi. Ha, bering endi, sher. Bering. Sherzod, bering endi. Nechi pulga ketdi? 100 ming kam 13 million 900 ga ketdi akalar. 100 ming kam 14 ga. Yo'q, 13 ga. Ha, 100 ming kam 13. 12 million 900 ga sotilibdi akalar.